yüreklerimiz ezilib ketdi. Xossatan ta'lim uchun. Bolamizni Qur'on o'qitamiz deb qancha qiyinchiliklar o'tdi shu kunlarda. Qarang, kechagi ishlarda butun dunyo portladi bizdagi bo'lgan voqeaga, Alijon qori bilan bo'lgan voqeaga. Alijon qori, shayx Alijon qorini betta yaxshi ko'rmagan odam yo'q. Buni odam g'irt oshiq bu kishiga. Misrni gullatib yurgan odam, bir o'zbek yigiti Misrda mashhur bo'lib, Misrni gullatayotgan odam, "Ey bolam," dedi-da, "Keyindi uyinga. Endi uyingni gullat. Endi vataningda bolalarini o'qit. O'zbeklar endi 10 xil qiroatda qiroat qilishsin." Sizlarga, muhtaramlarga xush xabarlarimiz bor. Albatta, xush xabar Allohga shukrlar bo'lsin. Innamal a'malu binniyat. O'sha niyatni siz ham qilgan edingiz. Biz ham qilgan edik. Mana tuni kechagina xabar bo'ldiki, alhamdulillah, ilmiy muassasalarimizda berilayotgan Qur'on kurslari boshqatdan albatta kadrlar bilan boyitiladi. Albatta boshqa yangi ustozlar, yanada malakali, yanada iqtidorli, yanada o'zini ilmida mohir bo'lgan ustozlar albatta u bilan ko'paytirilib va ularning yonida albatta talabalar soni endi ko'paytiriladi. Aynan rahbariyatimiz, davlatimiz rahbarlari biz faqirlarni mana shu ishga mas'ul qilmoqdalar. Bilasizmi, bu ishlarga qancha bo'ldi? Oho. Amir Temurning zamonida kelgandi 10 xil qiroatda qiroat qilishlik shu yurtlarga. Ulug'bek, Mirzo Ulug'bek podshoh bo'lib turib, 10 xil qiroatda madrasada dars berar ekanlar. Ko'ryapsizmi? U davrlar endi orzu bo'lib qolgandi. Mana endi yana bo'ladi inshaalloh. Agar bunga shukr qilsak, ziyoda bo'ladi. Alloh taolo va'da qilgan.